Eksperimentcha qilamiz. Qo'lim qichyapti. Ofisdan bir narsani sizlar uchun sotaman. Kanalimiz borligini bilasiz, Telegram. Hozir ofisdan любой bitta narsa tanlaysiz. Shuni sotamiz, aktivini ko'ramiz. Qanchada sotilishi? Ha, ketdik. Mana shuni sotamiz. Mana agar o'chiramiz, zaryadga qo'ysanglar, ishlaydi. Boshqa narsa axtarmaymizmi? Yaxshi narsa beraman lekin, aka. Shkaf bor, mana qo'ymang. Soat, kun, oy, yillarni yozib qo'ysa bo'ladi. Bayon qilaylik. Qancha sotiladi taxminan? 5 minutga bormaydi. 5 mingga bo'lmasa kerak. Sizni nomeringizni qo'yamiz, ko'rasiz hozir. 100 ming. O'zi million atrofida bu, adashmasam aka. 100 ming. 250 ming. 200 ming baraka. Ha, bo'pti baraka. 100 ming. Yarmi 50. Ya. 80. Bo'pti. Talabala kanalimiz. 1 million oshib turgan soatimizni 200 ming so'mga qo'yyapmiz. 80 ming so'm qo'yyapmiz. 77 033 18 18. Soat 13:30. 13:30 da tushdi. Telefon bor. Birinchi звонок, birinchi звонок. Soatda aka hamma joy ishlaydi-yu. Yangi narsa aka. Sotildi deb qo'ying. Bir minut emas. Ikkinchi звонок. Telefon ginasi qoldi. Aka, kunlar sotildimi? Qayerdan bo'lyapsiz? Toshkent Cityda aka. Buni sotildi. 40 sekundda sotilib ketdi. Klient ko'payib ketdimi deymanda. Aka, sotib oldik уже. Odam man tushunmayman aka, mana ko'rib turibman. Aka, nomeri Bitta tashaldida, sразу qanaqa qilyapmiz deb tushunmayman. Aka, 10 sekundda qilishdi. Qo'yildi, sekundini ko'rsatib turadi. Tushunmang, deyishdi, sotilaman. Sotib oldik ya aka. Успеть qilmaganlar uzr so'raymiz. Endi bizlarning ham qo'limizda emas. O'zi bir dona bundan, bir dona bundan bor edi. Aktivi yor deydi. Biz ko'rsatdik borini. Bizga obuna bo'linglar. Telegramimizga ham, Instagramimizga ham. Mana shunaqangi narsalar kimga tavsiya qilsalar, arziyat turgan bo'lsa, tarqatib qo'ying. Xizmat esa ofisdamiz.